Nechta dinamit banglatamiz? Hozir bir mingtacha banglataylik. O'zi mingta deb kelishganmiz-u. Deb bo'pti, 2 mingta banglatamiz unda. He. Bo'pti, bu oshnam qurib turaveradi, biz aylanib yuramiz hozir. Hozir kompot videotam yo'q bo'lgan bo'ladi, biz olib olganmiz buni. Hozir так что, так что, Biz так hali что. Spamner ham topmadik. Yo'q ekan u. Ay, bekor kiribman bu uyga. O'sha men YouTube kanaliga obuna bo'lib qo'yasizlar. Hali bitta ham, nolta ham obunachisi yo'q даже. Bir rozi bo'lasan? Mana. Oy, banglatorgan ularni. Qishlog'imni. Yo'q. Xullas, kimdir kartoshka ekayotgan, shuni oldi. Jonli qilib qo'yamiz hozir. Mama Sodiq, 100tadan oshdimikan? Kanalingmi? Yo'q. Ha. Bomba, lekin men kanalim 200 tadan oshgan. Obuna bo'lib qo'yinglar, bolalar. Chunki undan ko'ra zombilarni, mintlarni qo'yib yuboraylik. Rahm shafqat qilmasdan. Banglatma, it. Xullas. Yana ham ko'ramiz, Hozir ko'ramiz. biza так что shunaqa katta shahar Так что topdik. Soat 8 bo'lyapti, biz ko'chadamiz. To'ppa to'g'ri 8 bo'lyapti soat. Ha, 7:30 Hozir da. bizu Sen mana qo'sha. to'g'ri men Kamronbek, kelgan. ulanasan. Ha, bo'pti, endi men hozir Kamronbek. o'ynayapman. Ana, ana biz ko'chadamiz, ko'chadamiz. Bildinglar? Ko'chadamiz. Ko'chada. Obunachilarni yo'q-u. Hozir men endi video qo'yaman. Hayajonlanib Bolalar, mana Sodiq ham video qo'yishni boshladi. Hayajonlanib ketyapti yangi YouTuber. Uni ham kanaliga o'tib obuna bo'lib qo'yasizlar. Nomi Muhammad Sodiq. Nima Sodiq? Mana Sodiq desak, дохуя chiqqan, shuning uchun kanal nomini o'zgartiramiz. Nomi masalan Super Super Alfa bo'lsin. Yo'q. Men aytganim bo'lsa, Super Muhammad Sodiq. Krisi. Bunaqa bo'lmaydi. 707. Ha, leppa. Mama Sodiq 777 bo'lsin. Yo'q. Endi xohlaganicha qurib tashlayverasan, o'zing tozalab qo'yasan hozir. Xohlaganichami? Ha. Давай, o'zingdan oshish kerak buni. Yo'q, Mingtadan oshib oldi уже. Yo'q, xato degan bunisi. Toy. Keyingi videoda haqiqiy Minecraft chiqaramiz. Bizlar ulanish olsak, Uni işte bir kishilar kommentariyada yozib qo'yadi. Keyin sizlarga 35,5 mingta bombani portlatamiz. 35,5 mingta emas, 30 mingta. 30 mingta ekan bo'pti. Yarim mingtaga adashibman endi. Xullas. Bolalar, bolalar, ishlaylar. Biz ko'chadaligimizni isboti. Men ko'chadaligimni aytmadim, lekin Muhammad Sodiq oshnam, ya'ni do'st, video olayotganda aytdim. Sen video ol diyordi. Nima meni olyapti? Короче, video to'xtatib turaman. Hozir biz endi shunchani portlatmoqchimiz. Так что portlashaveraymi? Yo'q, bolalar. Bo'ldi, rozi bo'lasan. Mama Rozi Sodiq esi bo'lasan. bordi. Voy, xuddi dunyo portlagandi. Portlab ketib bo'ptimi? Men qatib qoldi, sen ko'rmayapsan-da. Qara o'zing. Va men maza qilib yuribman, men yuribman, men maza qilib. Xotirasi kuchli buni. Redmi Note S12 bo'lsa ham. Ho, bo'ldi. Qachish tugadi. Mana. Mana qishlog'imiz Дохуя ajoyib park. o'ldi. Sekin vatitganiga e'tibor bermaysizlar, sizlar videoni ko'rib o'tiraveringlar. Ha, mingtadan oshiq portlatdik. 35 Bola, mingtani e'tibor bermaysizlar, men ko'rsanglar deb o'zim kanalimga ham o'ylayman. video olyapman. O'zim kanalimga ham video olyapman. Men hozir birinchi video olishim bo'lsa, bir ochganimga bir hafta bo'ldi, qo'yim kelmadi. Internet puli yo'q-da. Xullas, Endi men mayli, men uni kutib o'tirmasam bo'lmaydi. Unda qaranglar. Unda любой ularni bo'yni aylansa bo'ladigan o'yinlardan aytinglar. Faqat internetsiz bo'lsa. U ham bo'lsa Minecraft va albatta Counter deb yozinglar. Hozir Xullas, keyingi videoda Counter o'ynaylikmi? Kommentariyga yozib Bo'laveradi, qoldiringlar. Counter o'ynasak ham. Daxuya o'yinlar kelyapti. Ha, Xullas, bo'pti, xayr bo'pti, do'stlar, bo'pti. sog' omon bo'linglar. Xayr.